Assalomu alaykum, barchaga xayrli kech. Kirib kelayotgan yangi yil muborak bo'lsin hammamizga. Mana Toshkent xalqaro aeroportidamiz. Mehmonlarni kutishga chiqdik, mana kutuvchilarning ahvoli. Buni endi juda ko'plar shunaqa sovuq ob-havoda juda ko'p kutib oluvchilar. Vatandoshlarimiz chiqazib shikoyat qiladi, mana bu sovuqda turishni o'zi bo'ladi. Mana 1 soatdan oshdi kelganimga, hali ham mashinasi borlar, borib mashinasiga isinib keladi, lekin mashinasi yo'qlarchi. Qachon bir bunday odamzod uchun, bu xalq uchun bir sharoit yaratiladi? Zax o'tib ketdi, bor-u, zax o'tib ketdi. Ham betonda turishni o'zi bo'ladimi? Ot tikanlasida shtraflar 6 sekund qarorlar qabul qilinadi. Shtraf xalqni shtraf qilish uchun 6 sekund любой qaror imzolanadi. Ammo shu xalqqa, shu sizlarni boqayotgan xalqqa sharoit yaratib berishchi. Mana mana shu soatlab kutib turganlar bor, bor-u. Soatlab kutib turganlar bor. Zax o'tib ketdi, bolalar bor, bolalar bilan kelishga mana. Ham boqamiz. Ham sovuqda ko'karib qotib turamiz. Ладно, это сухой мороз. А yomg'ir jalala qo'yganda qanaqa? Qachon O'zbekistonda xalq uchun bir narsa yaraladi? Всё против народа. А yangi O'zbekistonda mana yangicha eskicha oldin ham shunaqa muzlab turardi. Oldin xuddi eski aeroportga ichkariga kirishda imkoni bor edi. Uzbekistan Airways aviakompaniyasining 710-chi reys bilan Minskdan uchgan samolyot kelib qo'ndi. Eng asab chidamaydi-da. Asab chidamaydi mana shunaqa. Buni odamzod bizani xalq bor-ku, hali ham sabrlidi. Indamay turishini qarang. Turaveramiz, biz bir umr shunaqa turganmiz-da. Shu turaveramiz, shunaqa oyog'imizdan zax o'tadi, ertak tomir tortib qolib, lechenye olamiz. Cho'loqlanib yuramiz. Voy, belimda grija bor deb. Kapeyka. Keyin ana 108-moy qaloq poroxor mediklarga boramiz. Tupoy diagnoz qo'yolmaydigan. Dotlab orasan bor-u. Gapirsang og'zinga uradi, gapirding deb. Shu ham shu kutib oluvchilarga shu sharoitmi, shu bitta navez qilib qo'ygan temirdan bo'ldi. Bu yaxshi inson.